Necha oz gün yutqizib berib turamiz, keyin bizni ham bir paytlar, bizni ham bir zamonlar keladur. Ay sen yutalmayapsan mı tog'olarim? Tak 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 tak. Siz qadam bilasiz siz. Siz o'ynab turaveringchi. Yo'q, bo'lmasa agar ketadigan bo'lsangiz hozir haydang. Davay, qara. Birinchi shart. Birinchi shartni bajartirib bo'lib, undan ketadigan bo'lsangiz hozir qo'yingiz urushtiring borib yoki itingiz urushtiring. Bo'ldi. Yana ichib xolos. Endi yana ichib qara, ichib tog'olarga mag'lub. Besh to'ynaydi meni kallalarim ishib ketsin bugun. Uxlolmay chiqib. Bo'lmasam 3ta butilka sindiring kallangizda. Birinchi shart. Qilaladigan shartingiz butilka qolgan hammasini narsa olib chiqib. 3ta butilka sindirasiz kallangizda. 3 litr suv ichasiz, sochingizni olasiz, tanlang. Ey jinni, o'zing qilaladigan shartni bersang, hayot uchun. Men qilaman. Men qilaman. Men qilaman. Yaligindi. Bu uy ona nem yure. U qaynatilgan bankam. Nima sherimga kirib ketib qoldi-da bilan. Bos! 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 O'g'lar hamma ekran ursin, hamma. Adrenalin nima sherimga kirib ketdi-da yobbana urdi. Hamma ekranga like bossin qadirdonlar. Bo'lmasa biz tarafdan bir yoriboradiganlar. Mayli, bugun yutqizish kuni bo'ladi-da shu. Ketdik do'stlar, hamma ekran birlashsa